Aslbek ismining ma'nosi chin, haqiqiy, mutlaqo pok, a'lo tabiatli, haqiqatgo'y, ko'rkam, pokiza degan ma'nolarni anglatadi. O'z marhamatidan, muruvvatidan, iltifotidan bahramand qiluvchi avliyomand, vali ne'mat inson. Noyob nima? Noyob nojinslardan holi ulug' ulug' zot, kechayu kunduz Robbining ismini zikr qiluvchi sohib degan ma'nolarni anglatadi. Ismning e'zozlash, hurmatlash va erkalash turlari: Aslbek, Aslberdi, Aslboy, Asliddin, Asliyor, Aslzoda, Aslmirza, Mirasil, Aslniyoz, Saidasil, Asltoy, Aslxon, Shoasil, Dina asl, asl murod, asl hoca. Siz o'z ismingiz ma'nosini bilasizmi? Agarda bilmasangiz, bizning kanalimizga kirib, o'z ismingiz ma'nosini to'liq bilib olishingiz mumkin. Videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, videolarimizga like bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.